Hech e'tibor qilganmisiz? Minorai Kalonning devorlarida bunday va mana bunday izlar mavjud. Nima deb o'ylaysiz? Bu aslida devor qurilayotganda atayin shunday o'ylanganmi yoki keyinchalik paydo bo'lganmi? Buxoro Sharifga tashrif buyurgan sayyoh borki, ushbu minorani ko'rmasdan ketmaydi. Shahar mayog'i hisoblangan ushbu minora 900 yildirki mustahkam qad rostlab turibdi. Minora 1127-yilda Qoraxonlik hukmdori Arsonxon topshirig'i bilan ustaboqi loyihasi asosida qurilgan. Tarixiy manbalarda aytilishicha, minora atrofidagi hovlilardan birida Minorai Kalonni qurgan ustaning qabri joylashgan. O'sha manzil minora soyasining tushadigan eng yuqori nuqtasi hamdir. Afsonalarga ko'ra, usta qabrining bu yerga joylashishini ham o'ziga yarasha sabablari bor. Ya'ni uning vasiyatiga ko'ra minora qachondir qulasa, aynan mening qabrim ustiga qulasin degan maqsad qilgan. Lekin hali hanuz ko'rib turibsizki, minora ko'plab zarbalarga qaramasdan tik qad rostlab turibdi. Bunga isbot tariqasida esa hujumlar natijasida Minorai Kalonga 26 ta bomba borib tekkani, lekin qulab tushmaganini keltirish mumkin. Hozirgi kunda ham shikastlangan joylarning izlari minorada mavjud. Keyingi gal Buxoroga tashrif buyurganingizda ushbu jarohatlarga nazar tashlashni unutmang.